Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Onlayn ish bor. Qaysi davlatda yashashingizdan, qanday millat bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz sizlarga ish topib beramiz va sizlarni boyitishga harakat qilamiz. Xulosa o'zlaringizdan. Kimga qiziq bo'lsa, Telegramdan Akmal Jumayev deb yozasiz ruscha harfda. Dunyoni qaysi nuqtasiga yashashingizdan qat'iy nazar, rus tili yo o'zbek tilini bilishingiz shart. Qolganini biz Telegram kanallarimizda batafsil ma'lumotlarni berib boramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ruscha harfda Akmal Jumayev deb yozasiz, Telegram kanalim chiqadi. Telefon raqamini ham mayli aytib o'taman: 99lik kodi bilan 775 11 81 telefon raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin. Agar kim ishlashni xohlasa, boyib ketishni, uyda o'tirib onlayn biznesdan yaxshi daromad topishni xohlasa, unda shoshiling. Joyimiz chegaralangan. Nima deydi, otni qamchilab qo'yinglar. Ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Boy bo'lish, yaxshi yashash o'zlaringizni qo'llaringizda. Bizda hozircha shular. Xayr, salomat bo'linglar. Sog'lik, omonlikda uchrashguncha xayr deb qolamiz.